Assalomu alaykum do'stlar. Tuzimizlar hamaylar. Bugungi videoda olishdan maqsad shuki, sizlar bilan birgalikda disiplina haqida gaplashamiz. Disiplina nima o'zi aslida va u nimaga kerak? Nima uchun zarur? Disiplina bu har qanday rivojlangan jamiyatning bir bo'lagi aslida. Disiplina bo'lmagan yerda rivojlanish ham bo'lmaydi. Disiplinarli, ya'ni tartib deb oladigan bo'lsak, qisqa qilib, disiplinaga ko'p narsa kirib ketadi. Tartibga bizni tushunishimizda o'zbekcha, qirg'izcha lugaviy ma'nosida torroq tushuniladi tartib. Tartibni tagida qattiq qo'llik ham yotib qoladi-da. Lekin disiplina u kengroq tushuniladi. Shu disiplina so'zini ishlashga harakat qildim. Disiplinada onglik tartibli harakat qilish degan narsa bor. Shu narsa tushuniladi. Shuning uchun har qanday insonni shaxs sifatida jamiyatda o'rin topishi, uni jamiyatda omadlik va o'zi katta yutuqlarga erishishda kuchli disiplinarli inson bo'lishligi juda ham muhim. U qayerdan boshlanadi disiplina? Disiplina oddiy oilada boshlanadi. Tug'ilishda, yoshlikda qilib ketgan yaxshi bolalarda ham disiplinani shakllantirib, lekin onglik holatga o'tgandan keyin disiplina majburan disiplinani kiritish juda ham muhim. Misol uchun, men yaqinda bir majlisga borib qoldim. Bir farzandimni maktabda ko'pchilik kelmayotganini ko'rib turib, u joyda bolalarning holati va u pedagoglarni, o'qituvchilar chaqirishdan maqsadi nima desa, bolalarni doim kech qolish yoki o'qishlar qoldirib qo'yish evaziga o'rtada har qanaqa tartibsizliklar kuchayib ketganligini bir yo'yish maqsadida majlis uyushtirilgan edi. Lekin u joyga borishdan oldin men uni kasalligini his qilib turgan edim. Chunki bu joyda disiplinani yo'qligi, bolalar uchun naqadar disiplina muhimligi hali ongliklarda tushunilmagan holat bor. Misol uchun maktab misolida aytayapman. Maktabda ham o'zimda ham bo'lgan ko'p yillarda shu narsa holatni kuzatganman. Keyin disiplinani tushungandan keyin uje boshqacha dunyoga qarash shakllanib borgan. Misol uchun biz biznes treninglar o'tib olamiz, seminarlarda qatnashib olamiz. Barcha shu biznes treninglar barchasida birinchi narsa disiplina so'raladi. Misol uchun disiplina bo'lmagan yerda rivojlanish bo'lmaydi. Misol shu maktabda ham aslida uni bolalarni yuborayotgan ota-onalarda disiplina tushunchasi ularni qanchalik zarurligini u tushuncha o'zi shakllanmagan holati bor edi. Lekin u podsoznaniyaning ichiga kirib ketgan. Misol uchun o'zbekchilik, qirg'izchilik degan bizning urf-odatlarimiz bor. Shu urf-odatlarimiz u disiplina muhimligini chetga qo'yib qo'ygan va u holatda disiplinaga o'rin yo'q bo'lib qolib turib, u misol maktabga borishlar ham bemalol, xolos uxlab, xolasa xolaganda turib boriladigan bo'lib qolgan va disiplinani o'rniga bahona topish ko'proq bo'lib qolgan. Disiplina muhim emas yerda. Misol uchun hozir mana ro'zani kunida turibmiz. Oddiy bir misol keltiradigan bo'lsak, bolalarni saharlikdan keyin uyg'otish qiyin bo'lyapti degan so'zni aytgan birov. Ko'proq ayollardan chiqadi, erkaklardan ham chiqib qoladi. Bu biz podsoznaniyamizga singib ketgan narsa. Misol saharlikdan keyin yoki bir bomdod namozidan keyin bir mizg'ib uxlab olish kerak degan singib ketgan ma'lumot bor. U bizga shlifovka bo'lib kallaga kirib qolgan. U ham doim qilish kerak degan narsa, shu narsa bizni chaqirib turaveradi, ko'pincha chaqiradi yo'q deganda, doim bo'lmasa ham. Shu narsa misol uchun maktabga vaqtida borishlikdan to'sib qo'yadigan narsa. Aslida-chi desa, disiplina muhimligini tushungan odam uxlatmaydi ham yoki o'zi uxlamaydi, o'zi turg'izadi. Muhim bu narsa. Chunki bolada shakllanish kerak. Disiplina vaqtida borish kerak, vaqtida kelish kerak. Nima uchun bu narsa muhim? Misol uchun rivojlangan davlatlarni qaraydigan bo'lsangiz, 7 lik davlatni olsangiz, misol uchun Yaponiya, Germaniya, Italiya bular hammasini oladigan bo'lsa,
har birimiz u xalqlar bilan bugungi kunda tanishmiz. Rivojlanishda sababi vaqtida ishi keladi, vaqtida qiladi, va'dasida turishadi, vaqtida obedga chiqadi hattoki. Obedga vaqtida chiqishadi, obedga vaqtida qaytib kelib, shu ishiga ham xiyonat qilmasdan vaqtida uyga ketadi, oilaga ham xiyonat qilinmaydi. Ya'ni ularda biz o'zimizni juda kuchli bir musulmon sanaganimiz bilan, lekin ilohiy qonunlarga bamisol ular rioya qilayotganda. Chunki Qur'oni Karimda ham shunday keladi. Dar haqiqat mo'minlar najot topdilar deb Mo'minning surasida. Keladi, ular o'zlariga va o'zgalarga bergan ahd va paymonlarga rioya qiladilar deydi. Misol uchun bu mo'minlarning sifati. Ya'ni Xudodan qo'rqqan odamni qanchalik disiplina kuchli bo'lish kerakligi haqidagi chaqiriq. Ya'ni bir joyga 8 ga kelish kerak, mosotda ketish kerak deydimi? Bo'ldi, shu ahdga vafo qilish kerak har bir odam. Shu aslida iymonning bir bo'lagi. Shuning uchun Qur'onda chaqirgan insonlarni najot topishda ham birdan bir bo'lagi hayotda, dunyoda ham, oxiratda ham, hattoki disiplinali bo'lishlikka bo'lgan chaqiriq bor. Ya'ni ahdga berildimi, o'ziga va o'zgalarga bergan ahd paymonlarga rioya qilish. Omonatlariga xiyonat qilmaslik. Ya'ni bu ham omonat. Ash holatda, misol uchun o'quvchilarni boshqa o'qituvchilarni omonatlariga xiyonat qilayotganligi bor edi. U joyda bergan ahdlariga 8 ga kelish kerakmi maktabga, 8 da va'daga xilof holat bor. Ya'ni biz bolalarimizni ham munofiqona bitta tarbiyaman tarbiyalayapmiz. Chunki bizni ichimizda o'zi nifoq borligi ko'rinib qoladi. Chunki voqeadan zarar ko'rayotgan aslida biz. Shuning uchun voqeadan zarar ko'rayotgan bizligimiz uchun aynan kasallikni tagi ham aslida bizni ichimizda. Shuning uchun doim har bir inson o'zini tekshirsagina tashqaridagi voqea ham o'nglanaveradi. Aniqki qaysi qam to o'zini o'zgartirmagunicha uni ahvolini o'zgartirmasman deb keladi. To biz kichaytirib olsangiz ham shu oyatni bitta shaxs o'zini o'zgartirsa, atrofidagini o'zgaradi. Ya'ni ichki holatimizni o'zgartirsak, bizni podsoznaniyamizni o'zgartirsak, tashqariga u sizib chiqaveradi. Tashqarida ham o'nglanib borishni boshlaydi. Dunyo qarashimizni o'zgartirishimiz evaziga. Shuning uchun disiplina muhimligini bilishimiz evaziga biz tabiiy yaxshilikka intilamiz. Biz o'zimiz ibrat olib turishimiz kerak doim. Doim misol uchun men o'zimda privichka bor, xohlamasa bolalarni o'rgataman, aytaman. U aytaman turadimi, ibodatga turadimi, dam olish kuni bo'ladimi, maktab bo'ladimi, ishmi, qizig'i yo'q. Atay soatda o'rgataman. Nimaga? Disiplina shakllansin uchun. Disiplina shakllanishi muhim bolaga. Hozir tushunmasa ham keyin tushunadi shu narsani. Onglilarcha tushungandan keyin kattaroq effekt beradi. Misol uchun, shu rivojlangan davlatlarda vaqtida turg'izadi, vaqtida ketkizadi, vaqtida borishadi. Uje ularda oddiy holatga aylanib ketgan. Disiplinaning muhimligini uje o'ta tushunishadi. Shuning uchun rivojlanish ko'rsatkichi ham ularda bor. Aslida ular ilohiy qonunlarda, rivojlanishda ilohiy qonunlarini shu davlatlar ushlayapti. Nemislar, yaponlar, shuning uchun jamiyati ham juda rivojlangan ko'rinishga ega. Vaqtida boradi, vaqtida keladi, va'dasiga xilof qilmaydi. Shu holatida ilohiy qonunlar ular ushlab qo'yapti, rivojlanishga ketyapti. Biz og'izda iymonda davo qilib turib, biz unaqa rivojlanish qonunlaridan ko'ra urf-odatli qonunlarni ko'proq ushlaymiz. Misol uchun disiplina muhimligini, tartibning muhimligini o'ta tushunib olmaymiz. Qaq butda u bizga tartiblarga qandaydir tashkilotlar, hukumatlar rioya qilish kerak, maktablar, biz shaxs sifatida majbur emasdaymiz-da bu narsalarga. Shuning uchun disiplina muhimligini his qilish uchun avvalo biz o'zimiz, ota-onalar, atrofda har bir inson o'zi tushunib yetish kerak va da'vatlarning eng go'zali amaliy da'vat deydi. O'zimizni ishimiz bilan vaqtida borish, vaqtida kelish, har bir narsani va'dani ushlash, shunaqa narsalar bilan biz amaliy harakatimiz bilan bolalarimizga ham ibrat bo'lamiz. Chunki xohlamasa
ko'z 90% axborotni olib beradi insonga, miyaga gap kiradi. Demak, sizni harakatlaringizni bola kuzatishni evaziga u ko'proq sizni harakatlaringizdan ibratlanadi. Ota-onaning harakatlari bolani tarbiyalaydi. Bolaga har kuni nasihat qilishi shart emas, chunki nasihatni, og'zaki nasihatni hozirgi zamonda hamma ham yoqtira olmaydi-da. Shuning uchun unga singadigan nasihat topish uchun biz o'zimiz disiplinarli, tartibli, ibratli holatda olib borishimiz kerak. Shunda bolalarga tarbiya bizi amaliy harakatlarimiz orqali singdirib boriladi. Oilada ota qanaqa bo'lsa, bolalar ham shuni oladi. Oilada ona qanaqa bo'lsa, ota-ona qanaqa bo'lsa, qizlar ham, bolalar ham shu holatga qarab turib, ularda xarakter, ichki kuch, fe'l-atvor hammasi shunga qarab shakllanadi. Shuning uchun o'zimiz yaxshi bo'lsak, o'zimiz amaliy da'vat qila olsak, ibrat ko'rsata olsak, eng yaxshi ibrat ko'rsatgan kunimiz qirg'izchasiga ulgu bo'ladi. Ruschasiga yaxshi obrazes bo'la olsak hammaga, shunda keyin biz gapirishimiz shart emas. Bitta harakatimiz 3 soatlab, 10 soatlab gapirganimizdan afzal bo'lib qoladi. Shuning uchun da'vatlarning eng go'zali amaliy da'vat deb payg'ambarimiz Rasulullohdan bekor qolmagan bu so'z va hayotda ham qonun bu narsa. Shuning uchun hammalarga amaliy jarayonlarda yaxshi, yana ham chiroyli ibrat ko'rsatib, undan oldin o'zimiz tushunib yetib bu narsani va u narsa jamiyatda muhimligini tushunib yetib, bizni har bir harakatimiz ustida javobgar ekanligimizni his qilganimizdagina va u harakatimizni insonlar kuzatib, bundan ibrat olishlarini biz ongli ravishda his qilganimizdagina chiroyli jamiyatda ham chiroyli amaliy da'vatni olib boramiz. Yashash shaklimizni o'zi chiroyli qilib olib bora olsak, jamiyatda ham, bolalarimizga ham, oilada ham, har bir holatda do'stlarimizga ham, yaqinlarimizga ham, kollektivda ham hattoki amaliy ish yurishtirishimiz orqali hayotda amaliy da'vatni hayot davomida olib boramiz do'stlar. Hammalarga shu holatda omad tilab qolaman. Bizni ham jamiyatda shu disiplina kuchli shakllanish evaziga jamiyatimiz xudo xolisa rivojlangan, har qanday moddiy va ruhan rivojlangan bir jamiyatga aylanadi degan umiddamiz. Men sizlar bilan birga Urmanov Jamshid So'zoqdan